Yahudo biyobonining ichkarisidagi O'lik dengizga yaqin bo'lgan bu g'orni 2-asrda yahudiy isyonkorlari makon qilganlar. Rim imperiyasiga qarshi bosh ko'tarib yengilganlaridan keyin ular shu tog'larda yashirinishgan. Faqat tepadan tushish mumkin bo'lgan g'orga yetguncha o'nlab odam halok bo'lgan. Ammo ular Injil qo'lyozmasini yashirishga muvaffaq bo'lishgan. Bu atrofdagi g'orlar talon-taroj qilinishi oldini olish maqsadida ishlayotgan Isroil arxeologlari qo'lyozmani topgan lahzani videoga olishdi. Zotova! Hayratlanarli, ajoyib, uch qator yozuvi saqlangan, deyishdi ular. Topilgan qo'lyozma parchalarida Ibroniy Injildagi Zakariyo va Nahum kitoblaridan oyatlar yozilgan. Yozuvlar Iso Masih zamonlariga to'g'ri keladi. Bu insoniyat uchun qiymati bebaho qo'lyozma deyishadi Isroil rasmiylari. For the first time in over 60 years, we have fragments that 60 yilda ilk bor biz Injilli kitob parchalarini topdik. Bunday topilma arxeologik qazish ishlari paytida topilmagan. Yana bir muhim jihati topilishi bilan parchalar ilk bor darhol laboratoriyaga keltirildi. Yozuvlar yunon tilida. Bu til Makedonskiy Yahudiyani ishg'ol qilishi ortidan muomalaga kiritilgan bo'lgan. Faqat Xudo nomi Ibroniy tilda yozilgan. Yahudiylarning Bobiliy tutqunlikdan qaytar zamonlarida yozilgan kitobda Ma'bad va Quddusi Sharif qayta qurilishi bashorat qilinadi. Zakariyo kitobida yangi muqaddas davlat buyukligini qayta tiklaydigan ikki shaxs, ruhoniy va shoh haqida so'z boradi. Ular muhimligi uchun ham keyingi muqaddas nasroniy kitoblarda tilga olinadilar. Yahudo sahrosidagi cho'qqi va qoyalarda bir necha o'n yillardan buyon xazina qidirishadi. Bu izlanishlarga arxeologlarning ham jalb etilgani yanada ko'proq qadimiy osori atiqa topishda yordam beradi deya umid qilinyapti.